payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam molni sotayotganda aldab sotayotgan insonlar haqida aytdilar uch toifa borki alloh taolo qiyomat kunida ular bilan gaplashmaydi ularga qaramaydi va ularni eslamaydi olloh asrasin hayotda olloh bilan bandasini qo'ying hayotda tasavvur qiling bir do'stingiz siz bilan gaplashmay qo'ysa sizga qaramay qo'ysa sizga e'tibor bermay qo'ysa alam qiladi insonga do'stim mani tark qildimi deysiz qiyomatda olloh taolo mayli kiyovumiddin bo'lgan qiyomatda podshosi bo'lgan undan boshqaga biz yalinolmaymiz endi shunday zot biz bilan gaplashmasa shunday zot bizga nazar solmasa shunday zot bizni unutsa esdan chiqarsa bu bandaligimiz qanday ahvolga tushamiz ana shundoq holatga tushadigan husronda nadomatdagi insonlarning toifasidan bittasi molni aldab sotuvchilar ketish uchun e bu yaponskiy bu koreyski bu итalyянsкий bu falonniki fistonniki deb aldab sotayotgan insonlar bilsin eshitsin kostyumni ichida de, o'zbekiston deganini yulib tashlab turkiya deb yopishtirib qo'yayotganlar eshitsin man qulog'iga tepdim aldadim viloyatlik ekan kiydirib yubordim deganlar eshitsin olloh sizga qaramaydi bu dunyoda qandaydir foyda qilgandirsiz hali bir kun teshib chiqadi lekin qiyomatdagisi olloh sizga gapirmaydi ge olloh sizga nazar solmaydi olloh sizni unutadi mana bundan ehtiyot bo'ling bir kuni agar tasavvur qiling siz bir mahsulot sotyapsiz u texnika bo'lsin vositasi bo'lsin uy jihozi bo'lsin farqi yo'q o'zingiz bilasiz shuni boshqa davlatdan olib olib kelgan bo'lsangiz ham shuni qay darajada mustahkamligini bilasiz sotar ekansiz men javob beraman bu juda yaxshi mahsulot yaxshi mol xudo xohlasa ko'p yil ishlatasiz deb haq narsani sotsangiz haqiqatda olib ketgan inson olib borib bir necha yil ishlatar ekan doimo shu mahsulotni ishlatganda sizni eslaydi haqqingizga duo qiladi baraka topgir haqiqatdan puling halol bo'lgur tijoratingga baraka kirgir shu narsani sotganda manga yaxshi deb sotuvdi qara bir necha yildan beri ishlatamiz tiq etmaydi deymiz bormi hayotda shunday deymiz değil, lekin buni aksi bo'lgan yuqoridagi aytayotgan e javob deydiganlar bor o'zi bilib turibdi unaqa emas ana endi u nima qiladi u ishlab olib ketdi viloyatga bechora o'sha mahsulotini olib bordi uzoqqa bormadi nima qiladi qarg'iydi chunki u yana shu poytaxtga kelib u narsani olib ketish uchun unda imkoniyat bo'lmaydi qarg'iydi puling teshib chiqsin deydi rozi emasman deydi har xil gapni gapiradi bir kuni deydilar muhammad rotib rota ustozimiz bir mebel sotadigan odam mebel sotibdida rosa maqtab sotibdi o'zi u unaqa maqtab sotiladigan mebel emas ekan Jumped, even... It u ham maqtab sotganiga olgan odam olib boribdida uyiga qo'yibdi shu kuni uyga mehmonlar kelgan ekan kiringlar bir zo'r bir mana divan olib keldim divan kreslo olib keldim ko'ringlar debdida mehmonlarga bir o'tiringlar deb bitta polvonrog'i bor ekan o'tirgan ekan sinib ketibdi endi aslida u divan polvon odam bo'lsa sinib ketaverishi kerak emas nihoyatda xijolat bo'libdi haligi inson bugun olib keldimku zo'r deundiku bu shu insonni ko'tarmasa u qanaqa ekan deb ertasi kuni olib boribdi sotgan odamga siz rosa maqtadingiz zo'r dedingiz vaholanki u bir kunga bormadi desa sotuvchi nima dermish uni ustiga o'tirdinglarmi dermish keyin oliha aytgan nima nima qiladi tomosha qiladimi o'tiradida diymon bo'lgandan keyin yo qattiqroq o'tirib dermish kazzobda bu o'zi o'tirdinglarmi deyishlik ollohni sharmanda qilgan u yeyiladigan narsa emas o'tiriladigan rohatlanadigan narsa ana shu ma'noda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunaqa insonlarga alloh taolo qaramaydi gapirmaydi va e'tibor qilmaydi deganlar